Assalomu alaykum qadirdonlar. Karantin vaqtida bolalarimizni vaqtlarini unumli va foydali o'tkazish uchun ota-onalar qo'llaridan kelgan barcha harakatlarni qilmoqdalar. Maktab va maktabgacha tarbiya muassasalarida ham karantin, sport zallarida va turli to'garaklar ham yopilgan. Shunga qaramasdan Buxoro viloyati 1-son bolalar va o'smirlar sport maktabining faol qatnashchilari bo'lgan aka-singillar Asilbek va Dilnura Hasanovalar uyda bekor o'tirganlari yo'q. Har ikki yosh sportchilarimizga sog'liq, omad. O'zbekiston bayrog'ini madhiyamiz sadolari ostida yuksaklarga ko'tarish nasib qilsin. Har bir ota-onalar farzandlar kamolini rohatlanib rohatda ko'rib yursinlar. Musulmonman, islom dinim bor. Turkiy zabon ona tilim bor. Yer yuzining hamma joyida o'zbek degan og'aynim bor. Ildizi baquvvat o'zbekman. O'zimga xon, o'zimga bekman. Ildizi baquvvat o'zbekman. O'zimga xon, o'zimga bekman. Dunyoni titratgan bir zamon U mani sog' Qiron Temur bobom Sheriyat shohidir Navoiy Hadislar sultoni Buxoriy Bobolari buyuk o'zbekman O'zimga xon o'zimga bekman Bobolari buyuk o'zbekman O'zimga xon o'zimga bekman